Amerika ovozi. Xolis, tezkor va ishonchli axborot manbai. Amerika yana maskiyalari chet eldan 500-600 ming o'quvchi va talaba qabul qiladi. Ularning aksariyati o'qish uchun o'zi to'laydi. Boshqalari esa xususiy donorlar o'z davlati yoki AQSh hukumati ajratgan mablag' evaziga bilim oladi. Lekin viza olish, yosh mutaxassisni bu yerda biror kompaniya ishga olmoqchi bo'lsa, uni hujjatlashtirish jarayoni, ya'ni immigratsiya tizimi juda murakkab. Uni isloq qilish kerak. Xorijlik yoshlarga bu yerda o'qish va ishlash uchun ko'proq imkoniyatlar yaratish masalasi shu kunlarda Kongressda qizg'in muhokamada. Chet ellik bolalar bu davlatga kelib ta'lim oladi. Aniq fanlar, gumanitar yo'nalishlarda diplomlar oladi, ilmiy unvonlarni qo'lga kiritadi. 2009-yilda Amerikada fizika va muhandislik bo'yicha nomzod va doktor unvonlarining 3dan 2 qismi chet ellik studentlarga nasib etgan. Vashingtondagi Georgetown universiteti talabasi xitoylik Xiao Chin kompyuter texnologiyasi bobida izlanmoqda. Ilmiy daraja olib, keyin Google, Yahoo va Microsoft kabi joylarda ishlasa. Obviously, we prefer to stay here. Amerikada ko'proq qolishni xohlardim, lekin viza berishmagandan keyin ketishga majbursiz. Qonunlarga muvofiq, Amerikada xorijlik studentlar soni aniq me'yordan oshmasligi kerak. Bu immigratsion qoidani deb, Amerika iqtidorli talabalardan quruq qolmoqda, deydi qonunchi Zoe Lofgren. Qachonlardir talantli mutaxassislarni jalb qilib, shu yerda ildiz otishni taklif qilar edik. Bugun haydashga tayyormiz xolos. Universitetlarimizda chet el yoshlari o'qiydi, zehni oshadi. Lekin ularni olib qolishni ortiqcha ish deb hisoblaymiz bugun. Yuqori texnologiya kompaniyalari yetakchi universitetlardan odam yollaydi. Qo'shma Shtatlar qonunlariga ko'ra, davlatiga qarab immigrantlar soni cheklanadi. Bu degani yirik mamlakatlar fuqarolari uzoqroq kutishi kerak. O'zimiz nima qilayotganimizni bilmaymiz. Bilim juda nodir boylik. Raqobatga chidamli bo'lish uchun malaka kerak, bilim kerak. Aks holda yutqazamiz. Kongress Amerika immigratsiya qoidalarini tuzatish ustida o'ylanmoqda. Amerikaning yirik ilm dargohlaridan chiqayotgan Yifang Wei va Xiao Chin kabi yosh olimlarni chorlab, Amerikada imkoniyat yaratish masalasida rasmiylar qachon bir to'xtamga keladi? Javobdan hozircha darak yo'q. Nasiba Tohir, Washington. Saytimiz amerikaovozi.com xalqaro va mintaqaviy ma'lumotlar manbai. Amerikadan tortib Markaziy Osiyogacha siz o'zingiz yashayotgan mamlakatdagi muhim o'zgarishlar, bularni internetdagi sahifamizda yoritib boramiz. Amerika va yurtingiz orasidagi aloqalar, ular ortidagi sabab va omillar, tashqi dunyo siz va davlatingiz haqida qanday fikrda? Bu haqda tahliliy maqola, intervyu va sharhlar bilan tanishasiz. Ularni tinglab tomosha qilishingiz mumkin. O'z mulohazalaringizni bildirib, boshqalar bilan fikr almashsangiz ham bo'ladi. Saytimizga O'zbekistonda to'siqlar qo'yilgan, shu bois muqobil adreslar taklif qilamiz. Masalan, yangilik.com. U ishlamasa biz bilan bog'laning, yangi manzilni ko'rsatamiz. Bu adreslarni ishlatayotganingizda Sifon degan programma chiqadi. Bu saytimizga kirishning oson va xavfsiz yo'li. Amerika ovozi deb qidirsangiz, teledasturlarimizni YouTube singari video manbalardan ham topasiz. Shuningdek, Facebook va Twitter kabi ommabop sahifalarda ham bormiz.